Namaste. kese assalomu alaykum siz qandaysiz ibrat farzandlari loyihasida g'arb va sharq tillarini o'rganishdan charchamadingizmi hindi tilida kundan kunga avj olib borayotgan darslarimiz sizga yoqayaptimi o'z bilimlaringizni ortib borayotganini his qilayapsizmi unday bo'lsa sizlar bilan 53 darsimizni boshlaymiz 53 darsimizda hindi tilida tugal hozirgi zamon haqida gaplashamiz demak hindiy tilida tugal hozirgi zamon adashmasam ingliz tilini ham siz kuzatyapsiz ingliz tilini hammangiz juda yaxshi ko'rasiz bu yerda tugal hozirgi zamon aynan ingliz tilidagi present perfectga ke to'g'ri keladi shunday desam hozirgi zamonaviy kuzatuvchilar o'rganishingiz oson bo'ladi demak bu qanday zamon bu shunday zamonki ish harakati bajarilib natijasi aynan hozirgi kunda ko'rinib turgan narsa misol uchun tugal hozirgi zamon yasalishi asosiy fe'lning sodda tugal sifatdoshiga biz o'tgan safar sifatdosh qanday yasalishini o'rgangandik demak fe'l o'zagiga a yoki ya qo'shimchalarini qo'shish orqali yasaladi va xona fe'lining hozirgi zamon sodda shakllarini qo'shish bilan yasaladi misol uchun men keldim va natijasi ko'rinib turibdi men shu yerdaman ya'ni me aya ho me a ya hu bu yerda me olmosh ega aya demak o'sha sifatdosh ana fe'liga ya qo'shimchasi qo'shilgan aya hu keldim tushunarli bo'lyapti va natijasi ko'rinib turibdi men shu yerdaman yoki vo gaya he vo gaya he degani u ketdi jana fe'li gaya tarzda o'zgarishi haqida biz o'tgan darslarimizda gaplashgandik edik esingizda bo'lsa kerak unutib yubormagansiz vogaya he u ketdi ya'ni bu yerda u hozir yo'q u ketganligini bildiryapti bu zamon haqida tushunib oldingizmi demak uni qoidalariga bo'lib o'rganib chiqamiz demak hozirgi ge tugan zamon ayni paytda ish harakati bajarilib bo'lingan va natijasi ko'rinib turganligini hindiy tilida shuni ifodalaydi misol uchun o'timsiz fe'l bilan ifodalangan kesim ega bilan jinsda va sonda moslashadi biz bu haqda o'tgan darsimizda ham gaplashib o'tgandik fe'llar o'timli va o'timsizga bo'lgandek kimni nimani so'rog'iga javob bo'lsa bunday fe'llar o'timli fe'l kimni nimani so'rog'iga javob bo'lmasa bunday fe'llar o'timsiz fe'l bo'lgan va o'timsiz fe'llar ega bilan e, kesim moslashuvini taqozo qilgan edi misol uchun ham a ye heng biz keldik a ye heng biz keldik va natijasi ko'rinib turibdi biz shu yerdamiz endi bo'lsa bu yerda gari pahunchi he gari poyezd esingizdan chiqib ketmagan menimcha Gari pahunchi he bu yerda gari uh, poyezd yetib keldi Gari muannas jinsda birlikda bo'lgani uchun pahunchi he yetib keldi shuning uchun ham paxunchi bo'layapti. demak ikkinchi qoidaga ko'ra o'timli fe'l bilan ifodalangan kesim vositasi to'ldiruvchi bilan moslashadi hamda ega ne paslogi bilan keladi ya'ni ega ne pas logi bilan ajratiladi va agar to'ldiruvchi bo'lsa to'ldiruvchi bilan kesim bir biri bilan moslashadi agar to'ldiruvchi bo'lmasa unday holatda kesim neytral shaklda turadi misol uchun men kitob o'qidim deydigan bo'lsam muannas jins vakili sifatida men kitob o'qidim deydigan bo'lsam mene pustik parxi deyman lekin bu yerda e'tibor bering ega bilan kesim moslashmayapti bu yerda menedan keyin pustik so'zi mavjud pustik bu kitob degani muannas jinsda birlikda pustik parxi bo'layapti misol uchun akbar kitob o'qidi deydigan bo'lsak ham akbar ne pustik parxiy bo'ladi chunki bu yerda pustik to'ldiruvchi bilan kesim moslashyapti tushunarlimi davom etamiz ham ne ye samachar suna he biz bu xabarni eshitdik deydigan bo'lsak ham bu yerda eshitmoq fe'li o'timli fe'l nimani eshitdik samacharsunahe xabarni eshitdik va shuning uchun ham ham ne alohida ye samachar suna he aslida ham bilan suna he bir biriga moslashish kerak edi lekin bizda o'timli fe'l bo'lgani uchun samachar ya'ni xabar mu muzakkar jins birlikda shuning uchun ham samachar sun suna he bo'lib moslashyapti ikkinchi qoida ham tushunarli bo'ldi davom etamiz uchinchi qoidaga ko'ra vositasiz to'ldiruvchi agar gapda to'ldiruvchi ko payst bilan kelsa yoki umuman mavjud bo'lmasa kesim ki, neytral shaklda qoladi hozirgina men sizga shuni aytgandim agar ega va ne payt hamda kesim bo'lsa ya'ni to'ldiruvchi bo'lmasa kesim neytral holatda bo'ladi agar to'ldiruvchimiz ko payt bilan kelgan bo'lsa unday holatda ham neytral shaklda qoladi misol uchun men senga yozdim demoqchi bo'lsak meni tumko likha he men senga yozdim bu yerda tumko, rucu, ko to'ldiruvchi ko bilan kelyapti shuning uchun ham likha he bo'lib kesim neytral shaklda qolyapti e'tibor berayotgan bo'lsangiz biz berayotgan gaplar kundalik hayotida ko'p uchraydigan gaplar va siz darsimizni kuzatish jarayonida bergan misollarimizni yodlab oling va kundalik hayotingizni ishlatib boring bu sizga hindistonga borganingizda yoki hind do'stingiz bilan gaplashganingizda albatta as qotadi va biz davom etamiz biz bu hikoyani o'qidik deydigan bo'lsak biz bu hikoyani o'qidik o'sha hikoya qo'limizda turibdi yoki bizning hayolimizda so'zlab bera olamiz demak natijasi hozir bizda shu biz bu hikoyani o'qidik deydigan bo'lsak ham is kahani ko parha he agar ko bo'lmaganida ham ye kahani parhi he bo'lardi lekin bizda bu yerda to'ldiruvchi ko' aslogi bilan kelyapti va shuning uchun ham kesimimiz neytral holatda ya'ni hamni ko parha parhahe umid qilamanki sizga qoidalarimiz tushunarli bo'lyapti va e'tibor berayotgan bo'lsangiz 51 birinchi ellik ikkinchi va nihoyat 53 uchinchi darsimiz ham aynan bir biriga mos zamonlar haqida gapirayapti va shuning uchun ham hindi tilini o'rganish sizga unchalik qiyinchilik tug'dirmaydi va nihoyat yana bu darsimizda ham eslatma mazkur birikmalarni yodlab oling sizga uyga vazifa mazkur birikmalar ishtirok etgan gaplarni bizga yuboring tushunarlimi demak mazkur biz o'tayotgan hozirgi tugal zamon aynan mana shu birikmalar bilan ko'p holatda ishlatiladi bulardan birinchisi ma'lum bo'lishicha ma'lum hua he ma'lum hua he ma'lum bo'lishicha olingan xabarga ko'ra xabar mili he xabar mili he endi biz sizlar bilan mana shunday birikmalarni ham o'rganyapmiz va buning natijasida bizning so'zlashuv -touchu boyligimiz ortib boradi davom etamiz olingan ma'lumotlarga ko'ra samachar prapt hua he samachar prapt hua he gazetaning yozishicha samachar patir likha he samachar patr likha he aynan mana shu darsimizni qayta qayta ko'ring o'qiganlarimni ortidan siz ham qaytaring talaffuzingizni ham to'g'rilang va uyga vazifa mana shu jumlalar ishtirok etgan gaplarni bizga yuboring izohlarda esa har doimgidek o'z fikr mulohazalaringizni kutamiz va siz bilan 54 darsimizda ham yana intizorlik bilan ko'rishguncha namaa